Samarqand shahrida o'tkaziladigan Shanghai hamkorlik tashkiloti sammiti oldidan joriy yilning 10-sentyabr kunidan boshlab shahar va uning atroflari bo'ylab hamkorlikdagi kuch va tuzilmalar tomonidan tadbir kunlari xavfsizlik va osoyishtalikni ta'minlash borasida taktik amaliy o'quv mashg'ulotlar o'tkazilmoqda. Mashg'ulotlar doirasida jamoat xavfsizligini ta'minlash bo'yicha tashkiliy chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Hurmatli fuqarolar, yuzaga kelayotgan vaqtinchalik noqulayliklarni to'g'ri tushungan holda xavfsizlikni ta'minlayotgan ichki ishlar xodimlari talablarini aniq bajarishingizni so'rab qolamiz. Zero, Samarqand shahrida o'tkaziladigan xalqaro sammitning yuqori saviyada o'tishini ta'minlashda belgilangan qoidalarga amal qilgan holda barchamiz qat'iy intizom bilan hissa qo'shaylik.